Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Shahzod Sultonov va Firuza Normatova yashirincha turmush qurganmi? Bu savolga aktyor javob berdi. Aktyor xonanda Shahzod Sultonov mashhurlar ko'rsatuviga bergan intervyusida aktrisa Firuza Normatova bilan turmush qurganini hammadan sir tutgan haqidagi mishmishlarga aniqlik kiritdi. Yo'q, hech ham unday bo'lmagan, lekin bu gap qayerdan chiqqanini bilmayman. Biz Firuza bilan Instagram va YouTube'da film olish uchun zo'r ssenariylar yozib qo'yganmiz. Lekin uylandi, sevishdi degan narsa yo'q. Odamlar Firuza Shahzod uchun hijob o'rabdi degan gaplar ham tarqaldi. U gaplar ham noto'g'ri. Biz Firuza bilan yaxshi partnyormiz, deydi aktyor Shahzod Sultonov.